Voy, bu o'zimi Vandamirim. Eringizni figurasi zo'r ekan. 200 ming dollarga bir kunga sotasizmi desa, sotamiding xotin. Voy, sotib yuborardim. Seni qiynalib tug'maganda arzimagan pulga berib yuboryapti kelin poshsha. Voy, oyijon, yarmini sizga berib yuboraman. Voy, unaqada dadangizni ham qo'shib berib yuboramiz kelin poshsha. Tushunmadim opa. Opamni uradiganlar ham bor ekanda, baraka topsin. Nima gap? Shunga shug'ullanayotgan ekanman-da. Urdimi? Ona, bu safar aralashmang. Pochcham yomon uraman lekin. Tushunmadim. Men tushundim. Ko'ynagimni olib bering. Bering. Bu bilan sol. Onajon, o'zi bugun shug'ullanishni boshladim-u. Pochcham ham eshitib ko'ramiz. Qizingiz ham jiddiy plasroq, bilasiz o'zingiz. Voy, oyi, hozir qizingiz yig'layaptilar. O'g'lingiz ham yig'lab qolmasinlar. Hay kelin, siz ko'p aralashmasdan bu bilan urishadigan kiyimlarni tez olib chiqib bering. Keliningiz u kiyimlarni yuvib qo'ygan-a? Voy, yuvmaganmi Oybeka? Voy, bo'shashmaygina har narsa bo'gur. Mani qo'yvor, mani qo'yvor. Yo. Oyi, kiyimlarni anjanga qarab boraman. Mani qo'yvor dedim, mani qo'yvor dedim. Axir oyi. Urganlarida chetgacha yetib kelarmidim. Ha, govdalarini qarang, qo'ng'iroyiq bo'lib yotibdi-yu. Endi xonali kvartirada 3 ta aka-uka yashaymiz. Ovsullari bilan jiqqamush bo'lib, tiqilib qolganmiz-da. O'zi siz bilan bitta xonaga kirgan odam tiqilib qoladi-yu. Nima? Nito hazır qildimi? Bu bilan bom. Ho? Abdiz buzmoq. Ozgina sabr qil. Uyni bosh to'loviga pul yig'ib olay dedim. Ko'z yosh qilib siz oldingizga kelyapti. Zo'r variant bu. Opangdan ham yaxshimi? Uy deyapman, yuring. Mana pochcha, Alfa Premium uylari. Bular 50 ta xonadonni boshlang'ich to'lovsiz beryapti. Nima? Rostdanmi? Aksiya bo'lyapti. Opangdan ham yaxshi variant ekan-a? Yo. O'zi men sizga doim yaxshi variant aytaman. Faqatgina 36 oy davomida qolganini to'lab olsangiz bo'ldi. Xolasangiz pasida mana tayyor remont qilingan boshlang'ich to'lovsiz do'kon ham sotib olsangiz bo'ladi. Ashu 50 talikka biz ham kiraylik, biz ham olaylik. Onajonim, o'zimizga olib bo'lganman. Voy, balosan bu bilan. Birgili. Sizga ham do'kon olib qo'yganman. Kelin ko'yni sotasiz. Nihoyat opang ham tinchlikmi? Ona buningiz endi boshini oldirmoqchi. Yo'q. Eva chiravasingni. O'xshata olmadimmi? Yo'q. Oyi, bo'pti, hatya bu yo'lkiraga pul bering ketay. Tir yo'qole. Yo'qol. Voy. Xo'sh, kiraveraymi? Yo'q ey. O'xshamadi. O'zing ham biroz shoshding-da. Boshqa variant bor. Qanday? Ona, qizingiz ham mashina yopib popti. Alfa Business City loyihasi. Aksiyaga ulgurib qolinglar. Tezroq telefon qiling. Uy olaman degan do'stingizga jo'natib qo'ying.